Alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari. Mana ekonom pechkalarimizda bir 70 tachasi qolgandi oxiri. Shularni nasib bo'lsa bugun aksiyaga qo'yyapmiz. 850 ming, 900 ming sotilgandi. Endi mana xonani bo'shatish kerak. O'sha uchun aksiyaga qo'yyapmiz. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zi 70 tacha qolgan, faqat o'shani aksiyaga qo'yamiz. 600 ming so'mdan. Kimga kerak bo'lsa, yo telefon ham qilaverasizlar. Joyimiz ham Samarqand viloyati Urgut tumanida, Muhammad Iso jome masjidini ro'parasida. Kimga mana shunaqa pechkalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 70 tacha qolgan o'zi.